Hurmatli obunachilar, JK modelimizni yangilangan modeli. Dizaynga o'zinglar baho beringlar. Chiroqlari ham LED chiroqlardan, oldi orqa tormoz жидкостьli. Motor 500 vatt. Hop, akkumulyatori 6 ta 20 amperlikdan. 6 soat, 7 soatda zaryad oladi, to'ladi. Hop, 60-70 kilometr yurib beradi, xudo xohlasa. Komplektida бачокlari ham katta-katta бачок, komplektda kaska, plash, зарядный hamma yog'i bor, боковойlar, бачокi ancha katta бачокdan qo'yilgan. Buni tagida ham bagajnik bor. Сиденьеni tagida. Pultlari ikkitadan, tablolar ajoyib LED chiroyli tablolardan. Mana uchinchi скоростьda maksimal tezlik холостой holatida 60. Дальний, ближний поворотlar ham ajoyib LED поворотlardan qilingan. Поворот ham прозрачный LEDlardan. Hop. Подфарник, парковка knopkasi ham bor. Oldi orqa tormoz жидкостьli. Signal, oldida сеткasi ham bor. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. 6 ta akkumulyatorli yetkazib berilaveradi inshaalloh.